telegram guruhlarni ichida siz ko'p foydalaniladigan guruhlarni alohida ajratib olish yo'lini bilishni xohlaysizmi ekran bo'sh joyini biroz bosib turasiz va o'rtadagi vidgit degan yozuv bosasiz va u yerdan quyiroq qismda telegram guruhini ko'rsatgan joyi bor mana telegram belgisini bosib turib u yerda kerakli bo'lgan joyni chatni tanlang degan joyidan tanlaysiz va tepadan tayyor tugmasini bosib qo'yasiz ana shunda ana shu sizga ekraningizga vijit bo'lib qoladi va shu yerdan bemalol kirib yozib foydalanishingiz mumkin telegramda shunday sozlama borligini bilasizmi misol uchun mana bu yerda lampochka belgisini bosamiz va filtrni faola qilamiz va mana qizil rangga ko'tarsak qizil yashil rangga yashil ko'kka ko'k va chiqamiz mana ekraningiz shunday holatda bo'ladi qanaqa bo'ladi shunaqa bo'ladi telegramda shablon yaratish yo'li bor uning uchun e, sozlamalarga kirib telegram sozlamalaridan qoralamalar degan joyi bor va plyus belgisini bosasiz bu yerga tepaga sarlavhasini yozib qo'yasiz tezt topish uchun pastga esa siz xohlagan o'zingizga kerakli bo'lgan ko'p ishlatiladigan shablon yaratib qo'yasiz misol uchun kanalingizni silkasi mana kanalimni silkasini bu yerga telegram kanalim silkasini yozib qo'ydim va chiqaman kimga yozmoqchi bo'lsam ana shu joyga oh, shu sozlamalar telegram sozlamalar degan joyga kirib ana shu joydan shu qoralamalar degan joyga kirib ustiga nusxa olish degan joyni bosaman va shuni yozib jo'nataman